Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, biz Hazrati Navoiyni mana ustozimiz Shayx Hazratlari Abdulaziz akam bilan taqdirimiz bir xil bo'lgan ekan. Ikkalamiz ham yoshligimizdan Navoiyni ko'rib, yaxshi ko'rib, keyin dinni o'rganganmiz. Ko'p aytadilar, men ham xuddi shunaqa, lisonatda 7-sinfda o'qiganman. Hazrati Navoiyni eslash, mana bugungi kunda o'zingizlar ma'lum ziyolilar o'tiribsizlar akalarimiz, terrorizmga, mutaassiblikka qarshi kurash bo'lyapti. Hazrati Navoiyni targ'ib qilsak bo'ldi, hech qanaqa terrorizm qolmaydi. Agar Navoiyni tushunsa, unaqan qo'pollik, terrorizm umma millatimizda qolmaydi. Eng yaxshi davo shu o'zi. U kishini endi juda katta vazifa, hamma jihatdan, adabiyot, she'riyat, lekin eng katta bir ijodlarini o'q ildizi bu iymondir. Har bir baytda bevosita yo bilvosita ketaveradi. Aylagin jondan judo qilguncha iymondan judo. Jonondan judo deganda ham o'sha ma'no chiqaveradi. Bitta asosiy, eng muhim jihatlari hech ham unutmaylik, ruhiy tarbiya. Alloh taolo Qur'oni Karimda qod aflaha man zakkaha deydi. Kim o'zini nafsini poklasa najot topadi, dunyoda ham oxiratda ham. Payg'ambar alayhisolatu vasallam man arafa nafsahu arafa rabbahu dedilar. Kim o'zini tanisa Allohni ham shunda taniydi. O'zini deganda tasavvuf ulamolari qalbni aytganlar. Inson, payg'ambar alayhisolam Imom Buxoriyda rivoyat qilganlar. Insonni qalbi isloh bo'lsa, butun vujudi isloh bo'ladi, jamiyat isloh bo'ladi. Nafsdan tozalanmaguncha boshqa ilmlar, boshqasi behuda bo'lar ekan. Mana shuni Hazrat Navoiy juda ham go'zal qilib aytib berganlar. Mana shuni qalbni tozalash, mosivalloh xotirimdan salb qil. Anda zikringni huzuri qalb qil. Navoiy, la ilaha illalloh, Alloh san borsan deyish bilan kifoyalanmayaptilar. Sani zikring aytilganda, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Alloh aytadiki Qur'onda, meni eslaganda qalbingiz orom olsin. Shuning uchun Hazrat Navoiy aytyaptilarki, ma sivalloh degan arab tilida Allohdan boshqa narsani salb qil degani o'chir degani. Allohdan boshqa narsani qalbimdan o'chir, anda zikringni huzuri qalb qil. Zikringni qalbimda huzur qilgin. Eslaganimda huzuri qalbga noil bo'lay. Endi ishq. Bizi ahli sunna val jamoa e'tiqodida, aqidada mana ustozimiz bizga o'qitganlar, ishq so'zini Allohga nisbatan ishlatib bo'lmaydi, muhabbat so'zini ishlatish kerak deyiladi e'tiqod kitoblarida. Nimaga ahli tasavvuf ishqni ishlatdilar? Bu majoz bu. Majoz, ya'ni ishq shunaqa, endi ishqda o'zi shahvat ma'nosi ham bor deydi lug'atda. Lekin bu yerda Navoiyda birorta satrida shahvat yo'q. Hozir mayni ham aytdilar. May bu ma'rifat, iymon nuri. Ishra bu yo ayyuhal atshon kelur hardam nido. Meni ma'rifatimni to'xtovsiz ichinglar degan nido keladi. Endi ishq o'zlari mana majolisinda bo'yicha opa ko'p mahbubul qulubda ham aytganlar, uch xil ishq bo'ladi. Ha? Eng oliy ishq bu Allohga bo'lgan ishq deydilar. Mana shu ishqni baribir hamma dostonlarda asosiy deydilar. Chunki oshiqki anga kom ravo bo'lg'ay, oshiqlik anga harom bo'lg'ay deydilar Laylo Majnunda. Bu dunyoda yetdim desa, unga oshiqlik harom bo'lg'ay. Davlati vasl iltimosi ne hikoyat turmanga. Bu qiyoding birla jon bersam kifoyat turmaga. Vasl uchrashish. Sani vaslingni bu dunyoda uchrashish mumkin emas. Chunki bizni e'tiqodimizda Allohni bu dunyoda ko'rish mumkin emas. Jannatda Firdavs jannatida ko'rasizlar deganlar payg'ambar so'z. Bu qiyoding birla jon bersam kifoyat turmaga. Sani ishqing bilan la ilaha illalloh bilan o'tsam bo'ldi shu yerda, u yerda ko'raman san deyaptilar. Alloh subhanahu va taolo ertalab bomdodga bir soat qolganda tahajjud namozi paytida oshiqlarni, shunaqa ulug' zotlarni qalbida bir nur chiqar ekan. Mana shu nur bomdod nomi fajrgacha bo'lar ekan. Orazin yopqoch ko'zimdan sochilur har lahza yosh,
Bo'yla kim paydo bo'lur? Yulduz nuqon bo'lgach quyosh. O'sha bomdod namozini o'qigandan haligi jazba sekin yo'qolar ekan. Bu menga kechasi kunduzi, kunduzi kechasi deyaptilar. Tazot. Bu ruhiy holatlar, masalan ruhiy holatlar, yolini jilvalari, yorni ko'rinishlari, tabassumlari hammasi qalbdagi holatlar. Hozirga aytganlarda qo'pol tushunib qolinadi unda. May birla yuzing tim-tim, ahmarmi ekan oyo, yoshuvla aro bir-bir, ahgarmi ekan oyo. May ichib olib, mas bo'lib qizarib ketdingmi degan gap emas bu yerda. May birla yuzing, buni ikkita ma'nosi bor ekan. Men tasavvuf lug'atlarida ko'rdim. Birinchisi Abdurrahmon Jomiy jazba holatlarda turganlarida, u kishining holatlarida yuzlarida boshqacha holat bo'lar ekan, terlab ketar ekanlar, qizarib. U kishining shogirdlari bitta ma'nosi Abdurrahmon Jomiyni ko'rganlarida tavajjuhlaridan bir ta'sirlanib, may birla yuzing tim-tim ahmarmi ekan oyo. Ey Allohning ishqida qizarib ketdingizmi ustoz? Yo shula aro bir-bir ahgarmi ekan oyo yoki shulada yonib ketdingizmi? Endi ikkinchi ma'nosi juda ham ulug' ma'no ekanki, qalb qaqib qizil bo'ladi. Yurak qizil qon. Tajohil orif, bilib turib bilmaslikka olish. O'zi qonligini biladilar, lekin Allohning mayini, ma'rifatini ichib qizarib ketdingmi qalbim? Yoki kuyib ketdingmi? Cho'g'ga aylandingmi? Mana shunday maqomotlarni endi Hazrati Lutfiy aytgan ekanlarki, Alloh taolo bu yosh bolaga men orzu qilgan maqomni yoshligida beribdi degan ekanlar. O'sha qalblaridagi nur mandan ziyoda ekan deb e'tirof qilgan ekanlar. Mana bu narsalarni ham e'tibor qilishimiz kerak. Chunki faqat qiz bolaga yozgan desak to'g'ri bo'lmaydi. Chunki Hazrati Lutfiy sensan sevarim xoh inon xoh inonma qondir jigarim xoh inon xoh inonmani 90 ga yaqin yoshlarda yozgan ekanlar. Qiz bolaga u paytda Lutfiy juda ulamo bo'lganlar, olim bo'lganlar. U qiz bolaga unaqa deb yozmaydilar. Bu yerda faqat Allohim sen sevarim, sen sevarimsan. Endi yana bitta nima? Baqosizdir jahon ra'nosi valloh, jahon ra'nosi yo'q-ku mosiv Alloh. Tarjiban. Hazrat Navoiy qasam ichyaptilar. Baqosizdir jahon ra'nosi valloh. Jahon ra'nolari hammasi baqosiz foni, bitta taxallislari foni. Jahon ra'nosi yo'q kim mosiv Alloh. Valloh deb, vallohi deb qasam ichyaptilar. Ey bilgin, bu dunyo o'tadigan foni. Jahon ra'nosi yo'q kim mosiv, o'zingdan boshqa boqiy zot yo'q. O'zing eng jamilsan deb asosiy ishqlari baribir bizni o'qigan kitoblar bo'yicha Allohga bo'lgan Hazrat Navoiyni. Alloh taologa ba'zi paytda payg'ambarga keladi. Men bitta Urdu tilidagi nimani sharhni o'qidim. Kecha kelgim dur debon ul sarv gul ro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Endi har xil sharhlash mumkin. Buni sharhi qavat-qavat, lekin bitta ma'nosi shu ekanki, aniq bo'lgan ekan, Hazrat Navoiy 7 yoshlarida payg'ambar alayhisolatu vasallamni ko'rgan ekanlar va aytgan ekanlarki, men yana qaytib kelaman degan ekanlar. Shu qachon kelar ekanlar deb kechayu kunduz uyqum kelmadi degan ma'nosi ham bor ekan. Mana bu narsalarni ham yoki bo'lmasa Laylatul Mirojning sharhi sochi kitobindadir. Qoba Qausayn ittihodi qoshi mihrobindadir. Ey azizlar, shu Qur'oni Karim, hadis, mana Porsoxonakaga men har kuni duo qilaman kishini. Mulla bo'lganlarda Alloh rahmat qilsin. Chunki yaxshi tushunganlar zo'r. Masalan Laylatul Miroj nima o'zi? Qoba Qausayn nima o'zini bilmasa qanday sharh qilish mumkin? Rasululloh Mirojga chiqdilar. Hamma osmon yerda qolib ketdi. Dunyo osmoni qolib ketdi. Sidratul Muntahodan o'tdilar. Allohning huzuriga hatto farishtalar chiqa olmaydigan joyga Jibril alayhisalom pastda qolib ketdilar, chiqdilar. Endi Rasulullohni Mirojga chiqqanlarni ko'rmoqchi bo'lsang, sochlariga qara. Laylatul Mirojning sharhi sochi kitobindadir. Rasulullohni ani kuni ham aytdingiz-ku, Abdulaziz aka. Soya bo'lmagan payg'ambarimizda. Bu mubolag'a gap emas. Payg'ambarimizda soya bo'lmagan. Kechasi sahobalar adashib qolsa namozdan keyin Rasulullohni yuring mana uyimga olib borib qo'ying deyishar ekan. Nur chiqib turardi Rasululloh. Bu mubolag'a emas. Bu shunday bo'lgan. Payg'ambar Mirojga chiqqanini isboti sochiga qara. Nur chiqib turibdi. Qoba Qausayn ittihodi qoshi mihrobindadir. Qanday qilib Allohga yaqin bo'lganliklarini qoshlariga qaragin.
mana shunday istilohlarni to'g'ri, ayniqsa mana hozir navoiyshunos yosh ukalarimiz, buni ichida juda katta ma'rifat borligi, keyin nafs tarbiyasi. Eng muhim, asosiy bizga hozirgi yoshlarga har xil yaltir-yultir narsalar, o'tkinchi haligi har xil narsalardan ko'ra mana shunga tarbiyalasak. Lirik qahramon degan ko'p gap eshitaman, shu nimani lirik qahramon. Lirik qahramon emas, o'zlari navoiy. Men shunday tushunaman. Navoiyni o'zlari u. O'zlarini holatlarini bayon qiladilar-da, mani man istagan o'z suhbatiga arjumand etmas, mani istar kishini suhbatin ko'nglim pisand etmas. Chunki maqomlari har kuni oshib ketaverardi. Bu o'smayotgan odamlarga qarab, men taraqqiy qilib ketdim deb ulug' zotlarni qiylar. Shuning uchun ulug' zotlarni farzandlarimiz ham bilib munojotni. Oy, munojotni bolalarimizga o'qib beringlar, sharhlab beringlar. Targ'ibi ham kerak-da, kitoblar chiqyapti. Lekin targ'ibi kerak buni. Uyda bizani buvalarimiz, otinoyidi buvalarimiz ertalab o'qib berishardi ertalab. Shundan ta'sirlanganmiz. Uyda o'qib beringlar buni bolalarga o'tkizib. Mamnaqa degani desek, keyin farzandlarimizga ham shu hissiyot o'tsa, Hazrat Navoiy valiylolilarda barhaqlik degan, avliyolilarda hech shak shubha yo'q. Hech ham. U kishini ulug'liklarda men aytamanki, Parvardigor shu Imom Buxoriy bilan Hazrat Navoiyga bitta odamga Alloh shuncha ilm berish mumkinmi? Xudoning qudratiga qoyil qolasiz. Ha? Shunday 60 yoshda o'tganlar, lekin shuncha narsa qoldirganlar. Hazrat Navoiyni Alloh rahmatiga olsin. Firdavs jannatlarida so'rasanglar, jannatda 100 ta daraja bor. Firdavsni so'ranglar, Firdavsda o'zini jamolini ko'rsatadi. Qo'ying borida qilmon, jannatqa guzar hargiz. Qading borida solmon, tubiyga nazar hargiz. Bunga hadis bor. Alloh taolo jannatda hamma ne'matlarni yaratar ekan. Tubo, hamma narsa bor. Fi ayishatir roziya. Jannatda hamma ne'matlar bor. Buni ko'rib hamma qarab turganda Alloh pardani ko'taradi dedilar Rasululloh. Shunday pardani ko'rsatib o'zini assalomu alaykum deb salom berar ekan bandalarga. Shunday salom berib o'zini ko'rsatganda deyaptilar Navoiy. Sani boringda jannatga qaramayman men deyaptilar. Jannat kerak emas, sani jamoling kerak deyaptilar. Shu jamoliga Hazrat Navoiyni ham musharraf qilsin, bizani ham musharraf qilsin. Hazrat Navoiyga muhib bo'laylik. Mana Abdurazzoq hojakam Hazrat Muftiyni u kishi ham noiblari hozir Jasur bey aytayapti, bu yil o'tgan yil hajga bordilar, Hazrat Navoiy hajga bora olmaganlar. Eng katta niyatlari. Hozir 3-ta 4 marta hajga borayotganligi aytamiz, voy, Hazrat Navoiy shu 50 dardi bilan bir marta bora olmaganlar. Bosh vazir bo'lganlar bo'lmasa, sizlar 3-4 marta bormasdan boshqa ishlarni ham qilinglar. Bir marta borasizlar. Shuning uchun Abdurazzoq hojakam bu yil Hazrat Navoiyga haj badal qilib ketdi. Keldilar. Bu juda ham katta, bu muhabbatdan bilinadi. Mana shunday ishlarni qilib duo qilaylik. Alloh taolo Hazrat Navoiyni tushunadigan qalbi salim bersin.